Oling. Rahmat. Bugun qanaqa kun? Esizdami? Qanaqa kun ekan? Ana, ko'rdingizmi? Jim turgin. Siz meni yaxshi ko'rmaysiz. Esingizdan ham yo'q qanaqa kunligi. Iya. Xo'p, ayta qol endi qanaqa kunligini. Axir to'yimiz bo'lgan kun bugun. Adirga, lolazorlarga oborgandingiz aylantirgani. Iya, ha. Bugun seni bir xursand qilay, a? A, voy, Sardor. Qoching, qoching. Ha, otam. Bugun muhim uchrashuvim bor. Qani ketdik. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Sen yaxshilab tayyorlanib tur. Xo'pmi? Xo'p. Yur aylanib adirga, kelamiz birga birga. Yoningdan ketkim kelmas, voy dad cho'milib oqsan adirga. Mast ayladi, sarmast ayladi, mening yuraginamga ishqni joyladi. Voy mast ayladi, sarmast ayladi, mening yuraginamga ishqni joyladi. Chiroyda sen tengi yo'q, endi halovatim yo'q. Bu nima yurish endi, voy dad ko'ylagingni yengi yo'q. Mast ayladi, sarmast ayladi, mening yuraginamga ishqni joyladi. Voy mast ayladi, sarmast ayladi, mening yuraginamga ishqni joyladi. Yanaqlaring qip-qizil, dudoqlaring qip-qizil, jinni qilasan voy dad, sal insof qilib sizil. Yanaqlaring qip-qizil, dudoqlaring qip-qizil, jinni qilasan voy dad, sal insof qilib sizil. Mast ayladi, sarmast ayladi, mening yuraginamga ishqni joyladi. Voy mast ayladi, sarmast ayladi, mening yuraginamga ishqni joyladi. Voy dad. O'zim o'rgilay. Ulug'bek bolajonimni o'zini ham qo'shiqlarini ham yaxshi ko'raman-da. Borib yuzlaridan bir o'pib kelay. Ey, nima deding? Nimani o'pasan? Jim tur. Ha, Ulug'bek bolammi? O'pka. Yuzlaridan o'pib kelay degandim. Mana o'pishga. Voy, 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 voy. Qo'ying. Ha? Menga qara ukam. Labbay aka. Hozir mabodo tugatmasak, oyim bilan adamgil urushib ketib qolishadi. Ya. Kamchiliklar bo'lmadimi? Kamchilik, pamchilik yo'q, ketur. Xo'p, rahmat. Ketdik bolalar. Tvar yomon emas shuni aytadi.